respublikachi senatorlar eron yadro dasturi yuzasidan erishiladigan har qanday kelishuv uzoq davom etmaydi degan fikrda qat'iy e. 47 respublikachi tehronga maktub yo'llab barak obamaning prezidentlik davri tugagach hozir imzolanishi mumkin bo'lgan har qanday hujjat kuchdan qoladi deya ogohlantirgan edi 2016 yilgi prezident saylovida ham bu masala asosiy mavzulardan biri bo'lsa ajabmas texas sobiq gubernatori va prezidentlikka ehtimoliy nomzod rikperi yaqinda o'tgan konferensiyada eron mavzusini ko'tardi eronning yadro qurolini qo'lga kiritishiga yo'l qo'ymaslik birinchi masala nomzodlar o'rtasida kechayotgan bahslarda eronning yadro dasturi tez tez tilga olinmoqda je bush ham nyu hampshirda shu masalaga e'tibor qaratdi Possibility... prezidentlikka nomzodimni qo'yish haqida o'ylanyapman agar prezident bo'lsam men oyatulla va uning qattol rejimi bilan hisoblashadigan bitim ustida muzokara qilmagan bo'lardim masala yana bir ehtimoliy nomzod Wisconsin gubernatori Scott Walker e'tiboridan ham chetda qolgani yo'q agar chet davlat bilan bu bo holatda eron bilan jiddiy masala ustida muzokara qilsangiz konstitutsiya talabiga ko'ra kongressdan maslahat va ruxsat olish kerak konstitutsiyadan shu narsa ma'lumki agar kongress ma'qullamasa bitim uzoqqa bormaydi muzokara stolida turgan hozirgi bitim juda yomon davlat kotibi jon kerri esa maktubni xato deb biladia bu xat muzokaralarga to'g'ridan to'g'ri aralashish maqsadida yozilgan demokratlardan nomzod bo'lishi kutilayotgan hillari klinton ham shunday fikrda juda muhim xalqaro diplomatiya ketayotgan bir paytda senatorlar yo eronga yordam bermoqchi yo bizning oliy qo'mondonimizga zarar yetkazmoqchi har ikki holat ham maktubga imzo chekkanlarga obro' keltirmaydirespublikachi senatorlar imzo chekkan xat misli ko'rilmagan ish bo'ldi prezidentning boshqa davlat yetakchisi bilan olib borayotgan shaxsiy muzokaralarni pisan qilishmayapti And... dushmanlik hissi kuchli obama immigratsiya bo'yicha mustaqil farmon chiqargandan beri Kongressdagi respublikachilar nima qilib bo'lsa ham prezidentning jig'iga tegishga urinyapti odatda Kongress aralashmaydigan ishlarga aralashyapti Jim Malone, Behzod Washington.